45. bab Rasm va tasvir 139. savol Rasulullohning suratlari bormi? Aytishlaricha, Saudiya Arabistonining Makka shahrida Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamning suratlari bor ekan. Faqat yuzlarini ko'rsatish mumkin bo'lmaganligi uchun parda tortib qo'yilgan ekan. Shu gap rostmi? Javob: Bismillahirrohmanirrohim. Yo'q, bu gap rost emas. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayotlik paytlarida u kishining suratlari chizilmagan va olinmagan, balki olinishi mumkin ham emas. Bu gaplar odamlar o'ylab topgan uydirma bo'lib, mutlaqo noto'g'ridir. Nabiy sallallohu alayhi va sallam, sahobai kiromlar, mo'tabar olimlarimiz va o'sha vaqtda o'tgan shaxslarning suratlari chizilmagan. Surat mutlaqo harom bo'lgan. Shuning uchun bunaqa gaplarni ko'tarib yurmaslik kerak. Chizilgan bo'lsa noto'g'ri ish qilingan bo'ladi. Misol uchun ba'zi bir joylarda Alaviy nomli toifalar tomonidan Hazrati Ali'ni suratlarini chizib qo'yishgan. Har kim qandaydir bir shakl ma'nosida har xil qilib chizadi. Bular ham mutlaqo mumkin emas. Shariatda bunga umuman ruxsat berilmagan. Bunday gaplar qancha bo'lsa ham, kim aytsa ham ishonmaslik va e'tiqod qilmaslik hamda buni bo'lishi mumkin emas degan narsa sifatida qabul qilish kerak. Vallohu a'lam.